Sur gaz kimyo majmuası. Hozirgina sahrodan chiqdik. Sahrodan chiqib ushbu Las Vegasga duch keldik. Qarang, bu qanday gaz? Uzkor gaz. Voy, mana bu manzarani qarang. Hozirgina sivilizatsiyaga chiqqan odamni taassurotlari boshqacha. Aytishlariga ko'ra, bu yerda elektr energiyasini zavod o'zi ishlab chiqaradi va ortgan energiyani yana davlatga sotar ekan. Biz esa Sudochye ko'li tomon yo'limizda davom etmoqdamiz. Soat 1 ga yaqinlashdi kechasi. Noxolisi ertalab hammasini ko'rasizlar. Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar? Kecha kechqurun manzaralarni ko'rmagan ekanmiz. Bugun tongdan mana shunday manzaraga duch keldik. Bu yerlar Orol bo'yidagi o'lik shaharlardan biri. Urga degan qishloq, mana shu bir paytlar baliqchilar qishlog'i bo'lgan. O'sha qishloqdan qolgan yodgorliklardan biri. Bu bino 1924-yilda qurilgan ekan. Ichkarisi mana shunday. Hozir xarobaga aylangan. Va mana bu mushuk esa menga hamrohlik qilyapti. Xarobaga aylangan. Bu yer baliqxona bo'lgan. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin baliqchilarning o'sha eski to'rlarini ko'rishingiz mumkin. Bu yerlarda 60-yillarga qadar odamlar yashagan va mana shu Sudochye ko'llar tizimidagi ko'llardan baliq ovlab tirikchilik qilishgan. Hozir esa undan mana shunday xaroba qolgan xolos. Baliqchilar omborxonasi. Bu yerdagi hid o'sha 60ni eslatadi. Yerdagi baklashka va turli shishalarni hisobga olmaganda o'sha xarobadan qolgan 60-yillardan qolgan o'sha baliqchilardan qolgan bir tarixiy yodgorlik desa bo'ladi bu yerlarni. Mana bu mushuk esa men bilan o'ynashmoqda haldan beri. Orol bo'yini mushugi. Ortimdan qolmayapti. Xuddi bu yerlarning xo'jayinidek o'zini tutmoqda. Yur jonivor, ketdik. Bu jonivor ham bu yerlarning xo'jayini. Sudochye ko'llar tizimi bir paytlar shu suvning hisobiga Orolga suv kelishini hisobiga juda gullab yashnagan. Lekin vaqtlar o'tib, Orolda suv qurishi va Amudaryoning bu yerga yetib kelmasligini hisobiga bu yerlardan ham hayot ketgan va bu yerdagi baliqchilar ko'chib keta boshlashgan. Bu esa baliqni muzlatadigan muzxona bo'lgan ekan. Hozir asta-sekin ichiga kirishga harakat qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Hmm.
tepa kısmı beton. Atraflar mana shunday qamish bilan o'ralgan. Bu yerlarda baliq quritishgan. Muzxona bo'lgan. Daryodan daryo muzlagan paytlari o'sha yerdan muzlarni olib kelib shu yerda saqlashgan ekan. Tepasida ham qandaydir baliqchilarga oid bo'lgan binoni harobalarni ko'rish mumkin. Flamingolar hozir ko'lga qarab ketmoqda. Dengiz atrofida va Xorazm viloyatida mana shunday chinklar deb ataladigan shunday tepaliklar mavjud bo'lgan. Bu tepaliklar asosan turpoq, bor, bazalt qatlamlardan iborat. Mana bu o'sha tepalikni ust qavati. Va bular bir paytlar o'sha dengiz va ko'llarning osti bo'lgan. Ostki qavatlari mana shunday bo'lgan, ya'ni Sudochye ko'llar tizimidagi kichik ko'llardan biri. Atrofi qamishzor bilan qoplangan va bu yerda faqat qushlarning ovozini eshitish mumkin. Ekologlarimizning aytishicha, qushlarning migratsiya mavsumida bu ko'l va boshqa ko'llarda qushlarning ko'pligidan ko'l hatto ko'rinmas ekan. Hozir ham turli xil qushlarni mana shu ko'l atrofida uchib yurganini, suzib yurganini ko'rish mumkin. Atrof mana shunday go'zallik. Ahyon-ahyonda esa bir paytlar baliqchilar qurgan va yashagan harobalarni ko'rish mumkin. Bu taraflar mana shunday chinklar. Bu yerda jarlik. Jarlik tepasida esa mana shunday eski qal'ani vayronalari. Hozircha bu qal'ani nima maqsadda qurilgan, nima maqsadda foydalanilgani to'g'risida ma'lumotimiz yo'q. Hozir pastga tushganda so'rab ko'ramiz. Bungacha faqat borib ko'ramiz. Bu taraf ko'l. Bu tarafda esa mana shu xaroba. Asta-sekin mana shu qal'aga ko'tarilaylik-chi, qani. Qanday namoyon bo'larki? Mana bu toshlar. Toshlar oddiy tuproq bilan bir-biriga yopishtirilib mana shunday baland qandaydir qal'a qurilgan. Yoki mayak bo'lganmikan bu, ha? Mana bu yerda yana bir go'zallikni ko'rib qoldik. Bu flamingo. Baliqchilarning xarobalaridan biri. Bu tarafda ham. Mana shu chinklar orasida ham cho'l toshbaqalari yashar ekan mana. Cho'l toshbaqalarining uyasi. Mana kallasini qimirlatdi, salom beryapti. Va alaykum assalom. Kallasini qimirlatishini qarang. Ha, qalaysan toshbaqa? Ming yil yasha. Rahmat, rahmat. Boshini qimirlatishini qarang. Cho'l atrofi mana shunday qalin
qamishzorlardan iborat. Qamishzorlar orasida kuşlar uylarını quradi ve agar migratsiyaga kelgan kuşlar bo'lsa shu yerda bolalab yana boshqa joylarga uchib ketadi. Ko'l mana shu yerdan boshlanadi. Ko'lda mana shu qayiqda sayohatimiz boshlandi. Qamishlar oralab asta-sekin ko'l tomon ketmoqdamiz. Ajoyib sokinlik va baliq hidi anqiydi. Balchiq va baliq hidi. Baliqchi ota ismingiz nima? İlyas. İlyas. Ha? İlgas. İlgas aga. Mashhur ekologimiz Nargiz apa. Hozir anchayin xavfli bo'lgan safarni amalga oshirmoqdamiz. Lekin juda ham güzel. Güzel juda ham. Ha, mana qamishlar orasida kuşlarning ovozi eshitilmoqda. Hozir asta sekin ko'l tomon ketmoqdamiz. Ajoyib. Biroz muvozanatni ushlashga harakat qilish kerak. Aks holda qayg'imiz qimirlab ketishi mumkin. İlgas aga, siz bu yerda qancha yildan beri yashaysiz? Ha. 17 yıldan beri. 17 yıldan beri. 17 yıl içinde su kamaydı mı, köpaydı mı? Ha, bir kamaydı. Kamayıp gitti. Ha, bir kaç yıl köpaydı? 2060 yılında 2010 yılında. Ha. Ondan bunun 2001 yılları var. 2001 yılları mı? Kuruk kaldı bu. Ha, kuruk kaldı yani. Şimdi daha kubiydi. Balık tutuş mavsumu kaç on başlanadı? İyindi 10'dan başlanadı. İyindi 10'dan başlanadı. Bütün aydın 25'inde yavuldu. Qanday turlari bor baliqni? Sazan baliq. Sazan baliq. Ilon baliq. Aha. Qarash deymiz o endi o'shasi bizga tavon baliq deymiz. Zog'ora baliq deydi. Ha? Zog'ora baliq. Ha, zog'ora baliq. Zog'ora baliq. Mana nega oydinga chiqdim. Mana katta ko'lga chiqdik. Katta ko'l bag'riga chiqdik mana. Atrofda güzellik. Kuşlar oynab yürüşübdi. Acayip güzellik. Kolning çukurligi qancha? Kolni çukurligi qancha? Çukurligi yozilgan yerlar. Qancha desek 2 metr nelusha, qulusha. O'rtalari qancha teranligi? Yo'q. Yozib ana neni ko'rib turibsizmi? Buna buna şoka. Aha. Kamız. Aha. Son bir yer. Buna yer az kanday bir 15 metrede terinde. Ha. Arca sayısını kütledi. Ha. O kamış zorlarının ortasındaki orollarga ham kirishni imkoni var mı? Yok ki. Buna kayık bilan kirish. Yok, kayık bilan kir bo'lmaydi. O'zi. Ikki odam va buna nelu bo'lmoqda. Ha. Qaytamiz. Aylanib yana o'sha joyimizga qaytamiz shekilli. Ha, ha. Hozir boshqa joy yo'ldan ketyapmiz hozir-a? Yo'q. O'sha yo'lga kiramiz. O'sha yo'lmi? Tog' tarafga. Tog' tarafga.
trafikka. Atrof mana shunday go'zallik. Baliqchi ota, Nargiz opa va men. Amallab muvozanatni ushlab ketyapmiz. Atrof mana shunday. Mana hozir esa mana shu qamishzorlar bag'riga yana kirib ketyapmiz. Ajoyib manzara. Birinchi marta bunaqa manzarani ko'ryapman. Birinchi marta bunaqa yomg'ir ajoyib yog'moqda. Yomg'irni shitirlashi va qamishlarni shitirlashi bir-biriga muvozanat qilib va atrofda turli xil qushlarning ovozi haqiqiy egzotika. Aynan shu qayiqda sayr qilish uchun turizmni rivojlantirsa ham yaxshigina daromad keltirishgan bo'lardi. Buning uchun servisni yaxshilash kerak. Flamingolarni ko'rdik hali, aka, shuna kelar ekan shu yerga. Ha, keladi. Yo'q, sal. Nariga qirg'og'ida ko'rdik biz. Ha, ko'rdingizmi? Ha, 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 ko'rdik. Flamingo yildan yilga ko'payibdi-ku. Ha, yaxshi-ku. Xavfli jonivorlarda nimalar bor bu yerda? Yirtqichlardan. Yirtqichlar. Yirtqich yo'q, shag'al, tulki, sondaylar var. Ha. Ondan boshqa ondaydi. Qasqirchi, qasqir. Qasqir endi mana qar ko'proq yapsa, tumanga tushadi. Ha, ha. Boshqa payt? Ha, suvoqda bo'ladi. Tepada bo'ladi, ha? Hozir tepada bo'ladi. Paytlar bu yerda baliqchilarning bolalari maktabi bo'lgan mana shu maktab binosini xarobalari. Oddiy tuproqdan tiklangan mana bu yerda pechka izlari. Bu yerdagi derazalardan ko'lga qarab Pink dengiz ustidan Sudochi ko'llaridan birining ko'rinishi. Hozir ana shu qamishlar orasidan suv ichiga ham tushgandik. Yana bir mana bu Sudochi ko'llar tizimidagi yana bir ko'l Toyli deb nomlanadi. Balki bir paytlar bu yerlarda toylar bo'lganiga ishora bo'lsa kerak. Hozir suv bu yerda suv sathi ancha pasaygan. Shunday bo'lsa-da o'sha alohida-alohida ko'llarni ko'rish mumkin. Ko'llar xavfsizlik maqsadida va o'sha dengizda adashib qolmasligi uchun savdo karvon yo'llariga bir signal berish maqsadida foydalanilgan. Aytishlaricha ushbu mayoqlarni yoshi 8-9 asrga yetib borar ekan. Hozirda muhofaza ostiga olingan. Ko'lda yurgan qushlar.
Sochi ko'llar tizimidagi Akushpa ko'li. Ko'rib turganingizdek, ko'lda qushlar juda ko'p. Ona qushlar uchiribdi. Mana shunday go'zal manzara. Sochi ko'liga sayohatimiz va Qoraqalpog'istonning Ustyurt platosi va boshqa go'zal manzillarga sayohatimiz asta nihoyasiga yetib bormoqda. Hozir Sudochiyadan Nukus tomon harakat qilyapmiz. Umuman olganda sayohat juda ham foydali va juda ham maroqli o'tdi. Ayniqsa ob-havo sharoiti bizni juda ham qoniqtirdi. Kun bo'yi o'sha 4 kun davomida mana shunday yomg'irli ob-havo bo'ldi. Aytishlaricha, yaqin yillarda Ustyurtda bunday yog'in tushmagan ekan. Bu paytda mana shu ko'karib turgan mana shu joylar bu paytda sarg'aygan tusga kirar ekan, lekin baxtimizga bu yil yog'in mo'l bo'lgani hisobiga mana shunday ko'm-ko'k manzaralarni ko'rish imkoni bo'pti. Qoraqalpog'iston juda ham unikal diyor. Uni albatta o'z ko'zingiz bilan ko'rishingiz kerak. Bu go'zalliklarni kamerada yoki telefon ekranida ko'rib zavqlanish unchalik qiziq emas. Albatta uni jonli ko'rish barchangizga nasib etsin. Shu bilan sayohatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi safarlarda ko'rishguncha sog' salom.